أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gün Cuma kutbasında men va'da qilingan Masih jana Mahdi Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhissalom aytgan so'zlarining bir uzunligini o'qigan edim. Andal alayhissalom musulmonlarning jalb al-ahvoli jönünde so'z qilib, eğer alar ushunday ahvolga kiribter bo'lmaganda, jana islom dinining haqiqatidan butundoy alistab ketishbekende, anda menin keluvimdun qajeti yo'q bo'lmoq deb aytgan. Alardan iymon ahvollari o'ta alsirab ketgan. Jana islomdan ma'ni mangizinan jana maqsadidan bexabar. Anan dagi munday deb da aytgan. Bu jönünde muron so'z bo'lgan emas. Alar qaysi amal biz islom dinine qarshi keladi. Biz la ilaha illalloh deb aytamiz deydi. Taktab aytganda musulmonlar jalpisinan biz la ilaha illalloh deb aytamiz, namoz o'qiymiz, ro'za kundorinda ro'za tutamiz, jana zakat beramiz deb o'ylanishadi. Alayhissalom munday deb aytadi: "Biroq men alar jasagan bardik amaldari taqvo emas. Egarda al amaldari taqvo bo'lsa, anda emne uchun alardan yaxshi natija chiqmaydi. Har turdu bosh alamandik jana ikki juzdulukdan toza amaldargina taqvo amaldar bo'lo oladi. Biroq alarda anday narsa bayqalmaydi. Bugungi kunda biz bayqaganday barinanda ko'p musulmon mamlakatlari musulmon to'ptori bosh alamandikka qavilgan. Biri-birinin başların kesişiydi. Her biri la ilahe illallah deb aytishadi. Yana la ilahe illallah de aytgan başka musulmonlarni o'ltiradi. Anin aqsin tevelaydi. Je turdu aylamaldar menen aga ziyon keltirugo harakat qiladi. Bulardan amal qilgan ta'limi Qur'oni Karimdan ta'limmi? Alar ertishib kelajatgan ulgu bul Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaltirgan o'rnakdu ulgu bu. Bugungi kunda biz bayqaganimizday har bir yerda dunyoga bo'lgan qiziqchilik ustunlik qiluvda. Eğer dindan atin qo'llanishsa-da, birgina o'z sayosatin o'niqtiruv uchun jana o'z fikrincha o'z biyligin o'rnatuv uchun je ani saqtov uchungina qo'llanishadi. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan o'rnaktu ulgusi jonunda Hazreti Aisha radhiyallohu anha aytgan tumanku oyatdan oltin so'zi bor. Kana xuluqul Qur'on. Al sallallohu alayhi vasallam din umr bayoni jana jasab jurgun amaldari jonunda bilunu qalasangar anda Qur'oni Karim al sallallohu alayhi vasallamdan umr bayoni gengre chaqildirilgan. Ani o'qigula. Al sallallohu alayhi vasallam emnege o'sha ulgulardu qaltirgan. Antkine mo'mindar Al sallallohu alayhi vasallamga iymon keltirganlar aga amal qilishsin.
tek gana uran chakru uchun kaltırgan emes. Allah Taala da oşunu ele aytkan. Mene Çinnigi alaka baylanışte tuzu uchun la ilahe illallah deb aytuguna jetishtu emes. Jok, eger menen suyu muhabbatima jetishunu kalasangar, anda menen suyukumdu paygambarimdi erchigile. Anen ülgüsün tuğragıla. Oşundo menen suyukumdu pendelerin bolup kalasıngar. Allah Taalaga jakendo darajasına jetişesingar. Antpese kuru uran çakırganıngar bul beker iş. Misal Allah Taala munday deb aytat. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ve yaghfir lakum zunubakum vallahu gafurur rahim. Ey peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytip koygun. Eger Allah'ne suyo turgan bolsoňor, anda maga moyun sungula. Oşentip Allah Taala silerde suyo baştay jana günöhlörüňördu keçiret. Jana Allah öto keçiruçu jana kara rahim kılıçu. Allah Taala suygun Adamden ahvalı bugünkü gündogu musulmandardan ahvalınday bolabu. Jalp musulmandar Allah Taala'nın suyuktuğusu janaga jakinde boylogon ulamalları dünyada barnanda köp baş alamandıkta kılışuda. Pakistan'da keber seripçiler jana gezetlerge makalalarda жазуучуларда, медианын башка тармактарында иштегендерде, динге жамынган ушул уламалар мусулмандарды азыркы акыбалга алып келишкен деп айтышууда. Бир сөз менен айтканда мусулман уламаларынын азыркы учурдагы жалп акыбалы Куран жана сүннөттүн hakikaten түшүндүрүп бере турган bir adamdan kelişin talep kılıuda. Hani Allah Taala özünün vadasına layık jiberip koydu. Birok ulamalar özleri da hani kabul kılışpaydı. Başkalar kabul kılayın dese alarga jol to boluşuda. Anisi az kelginsip Allah Taala tarafından kelgen insanga karşı kapırlık fatvalarını çıkarışıp jana uşunday jol menen alar dünyada kandaydır bir korkunçtu jana fitna çagımçılık kırdalın jaratışkan. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhisselamga nauzu billah Kuday keçisin. Al kişi özünün dünyalık kızıkçılıktarın kandıruu jana özün dangasalığı uchun bul cemaate tuzup algan degen domatlar kündü aytılar. Biz aleyhisselamdan suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga berilgin aşık bolgonun jana Allah Taala sallallahu aleyhi ve sellem alip kelgen şeriatin ele ornotu uchun aleyhisselamde jönötgönün bilebiz. Jana biz aleyhisselam arkalığına Kur'an-ı Kerim kamtigan terin ilim bilimge bolduk. Aleyhisselam har bir yerde Kur'an-ı Kerim'den taliminin negizinde bizke yol korsatgan. Misali kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah degan ayette aleyhisselam har kaysi uçurlarda har türlü jaktarı jana mani mazmundarin aytip düşündür bergen. Uşulele nasatar adamde Allah Taalaga jakindatip ane suyuktuğusunu aylandırıp fitna çağımçılıklardan çıgaruga sebepçe boluşu mümkün. Musulmanlarda öz doğrunu saktap kaluga, öz ülkelerinde tinçlikte ornatuga jana İslam dininin saltanatuluğun dünyaga dangazalığı bundan başka hiç bir yol yok. Adamlar suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de Çin jürükten erçişkende gana jakşı natijalar çıgat. Antpese la ilahe illallah degen Ur'ande aytuda kuru nerse jana Muhammedur Rasulullah degen Ur'ande aytuda beker bolup sanalat. Hazır bu ayetka aleyhisselam bergen çeçmelerinin turgan kebir üzündülördü tandadan. Bir yerde aleyhisselam munday deb aytat. Musulmandardan özara bölünüp jarılıusu dünyonu kattu suygöndügünün gana boldu. Antkine egerde alar Allah Taala'nın razıçiligin joru koyuşkanda anda balanca agımdan usuldarı açık aykındı ongoy gana düşünüp alardı kavul kılıp birigişip alışmak.
Biroq hozirgi kunda dunyoga bo'lgan suyunun negizinde buzg'unchilik paydo bo'lgan uchurdalardan qadamda suyukli payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan qadaminda bo'lmagandan keyin alardi musulmon deb atogo bo'labu. Allah taala bo'lsa munday deb aytgan: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Taktaba aytganda Allahni suyib turgan bo'lsanglar, anda meni erchigili. O'shunda Alloh taala sizlarni do'st qiladi. Alayhissalom munday deb aytadi: "Hozir Alloh taolani suyudun jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni erchuvdan ko'ra dunyoga bo'lgan suyusun jo'ru qo'yishyapti." Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni erchu usul bu. Suyukli payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam dunyo ko'radan bo'lgan bele. Al sallallohu alayhi vasallam nauzubillah Xudoy kechirsin nasiya bo'yicha fayz alchu bele. Je farizdar jana Xudoydan buyruqlarin atqaruvda jalqolu qilchu bele. Xudoy saqtasin. Al sallallohu alayhi vasallam ikki juzdu bele. Je qo'rqib til tavishgan bele, je dunyonu dindan jugoru qo'ygan bele. Oy jugutkulo. Al sallallohu alayhi vasallam din qadamdarina loyiq jurishungor gana chinnigi erchu bo'lib sanaladi. O'shunda Alloh taolo qanday berishindiklerdi qilarina guvoh bo'lasinglar. Biroq bugungi kunda musulmonlarning ish yuzindagi ahvoli janoga qarshi Alloh taolaning jasab kelayotgan muomalasi alardan o'r ahvolidan guvoh beruvdi. Bir musulmon o'lka boshqa musulmon o'lka bilan so'qishib jatadi. Musulmon emaslarga borib, biz musulmon o'lkalar boshqa musulmon o'lkalarga qarshi so'qishu uchun yordam so'rab jatamiz. Yaqinki o'tgan kunlarda Amerikaning prezidenti Ironga qarshi qayradan cheklovlar qo'yorini jariyaladi. Yana bunun ustunda alar ishtirdi boshlashdi. Yevropa birimdagi yana boshqa mamlakatlar bunga qarshi chiqishdi. Bu yerda Angliyada bir anglicha jurnalist munday deb yozgan: Amerikaning prezidentining Jo'rudagi harakatini 3 mamlakatdan boshqa butkul dunyo qarshi chiqdi. O'shul 3 mamlakat Amerika abdan yaxshi qilib jatadi deb aytuvda. Alardan biri Amerikaning o'zi, biri Izrail, yana biri Saudiya Arabiyasi. Emme Saudiya Arabiyasi musulmon mamlakat bo'lib, boshqa musulmon o'lkaga qarshi so'qish uchun bir musulmon emas mamlakatga ruxsat berib, alaz kelgansi ani qo'ldab jatar. Mana musulmonlarning bugungi ahvoli shunday. Va'da qilingan Masih yana Mahdi alayhissalom ushuga ishorat qilib munday deb aytgan: "Sizlar o'zaro bo'linib, anan Alloh taolaning berishindiklerini qantib yetishi olasizlar. Adam chinnigi yaxshilikni qantib olsa bo'ladi. Alloh taolaning rozichiligini qantib yetishsa bo'ladi. Alloh taolaning beliklarining qantib foydalansa bo'ladi." Alayhissalom o'zi jugoruda aytgan beleklarga qantib yetishganligi turali so'z qilib alayhissalom bunday deb aytadi: Alayhissalomga qarshi nauzubillah Xudoy kechirsin. Alayhissalom Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam olib kelgan ta'limdan bosh tortgan. Alayhissalom islom dinining ta'limining da bosh tortgan odam bo'lgan degan fatvolar beriladi. Alayhissalom bunday deb aytadi: "Men chinlikda aytam, yana o'z tajribamdan negizinde aytam. Hech bir odam Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda to'liq bo'ydan erchimenchi, chiniki yaxshilik qiluvchi, yana Alloh taolaning rozichiligini yetishuvchi odam bo'lib olmaydi. O'shunda ele eng miqti darajadagi jon dunyo tozaligina tandik bo'lgan beleklar, kutberkiler, ilim bilimler, chindiqlar, jana kashflardan paydo ko'rib olmaydi. Jon dunyosi eng miqti darajada tozalanib odam bir darajaga yetishganda Alloh taolo tomonidan aga beleklar, kutberkiler, jana kashflar beriladi.
Allah Taala menen süylöşü nasip bolot. Munun dalili Allah Taala'nın öz sözünde kezget. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Aleyhisselam aytti. Bugünkü günde Allah Taala'nın usul jariyasının praktikalik jana tiru dalili men. Hazırki doğruda Allah Taala meni süylöşöt. Ankene men Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga özümdü jugotup ani erçidim. Natijada Allah Taala maga öz merimin töktü. Aleyhisselam'ga karşı jala japkandardın. Aleyhisselam Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem din darajasını düşürdü degen jalaga job katarı men jetişken daraja martaba maga Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ga aşık bolup ane süyüp jana ane tolk boydun erçuumdun negizindegina berilgen dep aytdı. Dünya Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den darajasını düşürücü adam dep jürgün insan elle al sallallahu aleyhi ve sellem'ga çin jürökten başı yigen anen çinnigi aşıgı bolup. Natijada Allah Taala da ane uşunday sıylады. Özünün en süygün dugunun arkasından Aleyhisselam'da da özünün süyük dugusu kılıp aldı. Uşul toluk boydun başı yunun natijasında Allah Taala aga jüktögün hizmet turalı söz kılıp Aleyhisselam munday dep aytat. Men Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den jugolup ketken ululugun kayradan orundatu uchun jana Kur'an-ı Kerim'den çinçildiktarın dünyoga dangazalo uchun jiberilgenmin. Bul iş atkarılıp jatat, biro közlöründө pardası barlarını görüp alışpayt. Jugorudagi ayette tushundurup ani dagi bir jerde munday dep aytat. Alarga aytıp koy. Eger Allah Taala'nın süyküm duusu bolunu jana günölörün gördün, keçirilişin kalasıngar. Andanın bir elle jolu bar. Men erçigeli. Bul jugorudagi ayetten koturmosu. Aleyhisselam munday dep aytat. Men erçu uşunday nerse. Allah Taala'nın merim duulugunun ümitsiz boluga jol berbeyt. Günölördün keçirilişine sebepçe bolot jana Allah Taala'nın süyküm duusunu aylantırıp koyot. Takta aytkanda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de erçu günölördün keçirilişine sebepçe gana bolup kalvay adamda Allah Taala'nın süyük duulorunun kılıp koyot. Aleyhisselam munday dep aytat. Biz Allah Taala'nı süyöbüz degen bildirüngör meni takta aytkanda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de erçigeningerde gana çindik jana tura dep dalil denet. Uşul ayattan açık aykın malum bolgondoy adam özü oylap tapkan sinu joldoru jana ruhani maşgulları menen Allah Taala'nın süyküm duusu bolup Allah Taala'ga jaken bolu darajasına bolu albayt. Kimdir biro Allah Taala'nın peygamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga toluk boydun baş imeyince aga Allah Taala'nın nurları jana kut berkeleri tüşpoyt. Suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga aşık bolup aga başı yudu ane erçudu arturdu ölümdördü özünü çakırıp algan adımga ane Allah Taala'dan başkalardan kutkara turgan jana günölördün kutuluşuna sebepçe bolo turgan iman nuru suyu muhabbat jana aşıktık tartulanat. Al kişi uşul dünyada kandaydır bir taza jaşogo tattu bolup napsilik azgurular jana kızı kanduluktun tar mürzölörünün alep çıgarlar. Tümönku hadis uşuga ile işaret kılat. Suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday dep aytkan. Ve anal haşirullazi yuhşarun nasu ala kadami. Men ölüktördu turguzuçumun menin kadamdarında adamlar turguzulat. Al sallallahu aleyhi ve sellem ruhani ölüktördu tiriltuçu. Al sallallahu aleyhi ve sellem de erçigender Allah Taala'nın süykümdü pendeleri boluşat. Anan başka bir yerde buga dage çeçme berip munday dep aytat. Çoğun vakitka jetişi uchun Allah Taala bir ele joldu kaltırgan. Bul süyktu Peygamber ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga başı joldu. Misal tumun kudoy ayetta açık aykın jariyalagan. Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kelgile meni erçigile natijada Allah Taala dage silerge dost bolot. Bul jerden salt katar ibadat kılgıla degen mani çıkpayt. Eger dinden hakikat uşulele bolso
anda namaz emni jana rozo emneni tushundirot. O'zi bir nersadan tiyilu jana o'zi xohlagandek qila beru bul islom emas. Namozni salt qator emas, teskarisincha namozning aqsin aqtagan bo'yidan aniyat qilg'lar. Alarga belgilengan vaqtinda loyiq o'qu zaril. Anan Allah Taala aldinda turganlarday qilib ibodat qilg'lar. Antpese bulardan bari saltu ibodatlargina. Alayhissalom bunday deb aytadi: Islom bu salt qatori sinunun atalishi emas, Islom bu pekedai mo'yn sunub beruni bildiradi. Misal suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunday deb aytgan: "Menin ölümüm, menin yaşom, menin namazım jana menin kurmançiliklarim Allah Taala uchungina. Men bardig'inan murda o'z mo'ynimdu sunish qilam." Demek chinlik erchuvchilar o'zlarining ibodatlarini dengil derin da jugorulatishadi. O'shinti par birvis buljaqdan da o'z ustu tekshirib chiqus kerak. Antpese biz bashi uchuvuz degan bildiruvda kuru bo'ladi. Anan suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den jetik muvahid Allah Taalaning jalg'izligina ishongan odam ekanligi jonunda bunday deb aytadi: Allah Taalaning tumanguday buyrug'i bor. Ey payg'ambar, bularga aytib qo'y, agar Allah Taolani suyib turgan bo'lsanglar, anda maga bashigile. Bu yuqoridagi oyatdan qo'tirmasu. O'shunda Allah Taala sizlarni o'zining suyuktusi qilib oladi. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga to'liq bo'ydan bashiyu bul odamda Allah Taolaning suyuktusi degan darajaga yetkirib qo'yadi. Mundan al sallallahu aleyhi ve sellem'den jetik muvahid ekanligi ma'lum bo'ladi. Tag'iraq aytganda mundan va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom al sallallahu aleyhi ve sellem jetik muvahid bo'lib, boshqa hech kim yetishmagan darajaga yetgan. O'shundan ulamo Allah Taala boshqa adab axloqlarda yeli ibodat uchun da al sallallahu aleyhi ve sellem'de gana ulgu qilgan degan dalilde chiqargan. Bir yerda alayhissalom bunday deb aytadi: Adam suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ko'rsatgan adab axloqlarin jana jurum turumun o'zini jetekchi jana yo'l boshchi qilmayincha Allah Taolaning jetkiling suyusun o'zunda paydo qila olmaydi. Bu jonunda Allah Taala o'zi bunday deb aytgan: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Allah Taolaning suyuktusi bo'lishi uchun Allah Taolaning payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallam derchu zaril. Chinnigi erchu bul al sallallohu alayhi vasallam ko'rsatgan eng miqti adab axloqlardan tusun o'zunda jaratu. Demak, birinchidan ibodatning tustori bor. Ikkinchidan eng miqti adab axloqlarning tustori bor. Chinnigi erchu ushulgina Qur'oni Karimda bayon etilgan eng buyuk adab axloqlarni o'zunda jaratu kerak. Yuqorida da so'z bo'lganday Hazreti Aisha radhiyallohu anha bunday deb aytgan: "Kana xuluqul Qur'on." Al sallallohu alayhi vasallamdan muqti adab axloqlarin ko'rmoqchi bo'lsanglar, anda Qur'oni Karimda o'qib chiqqila. Bu al sallallohu alayhi vasallamdan adab axloqlarning chechmesi bo'lib sanaladi. Demak, bu joqdan da Qur'oni Karimda o'qishimiz kerak. Boshqalarga aytuvdan murun Hazreti va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalomni qabul qilgandan keyin qanchalik darajada Qur'oni Karimda o'zimizga mizon qatori qarmadik. Bu bayatdan bo'lugini da kiret. Chindikda qanchalik darajada o'rindatdik. Adilatuluktu qanchalik darajada o'rindatuvchimiz. Odamlarga alardin haq-huquqlarin beruvda qanchalik darajada harakat qiluvchimiz deb o'zimizni talab chiqishimiz kerak. Dagi bir yerda Hazrati va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom bunday deb aytadi: Har bir odamda o'zining o'zi Allah Taala bilan yo'lg'ushu kuch qudrati yo'q. Buning uchun qandaydir bir o'rtamchilik xarajatlari kerak. Al o'rtamchilik xarajatlar bu Qur'oni Karim jana suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam. O'shundan kim al sallallohu alayhi vasallamde tashlasa, al hech qachon maqsadina yetmaydi. Negizinin odam bu pende kul qo'joyuni qanday buyruq bersa, o'shuni qabul qilu kuldun millati bo'lib sanaladi. Kudim shunday. Egarda suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan kut berki alayn desingiz, anda albatta aga kul bo'lgular. Qur'oni Karimda Allah Taala bunday deb aytadi: "Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim." Ayt ey o joninglarga zulm qiluvchi mening pendelerim, bu yerda pendeler yaratilishi emas, teskarisincha quldar degan ma'noda kelgan. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam din pendeleri bo'lu uchun al sallallohu alayhi vasallam ga salavat aytishinglar. Anin
Hiç bir buyruğuna baş ivesti kılvaşıngar gerek. Berilgen bardik buyruqlarga amal qilishinglar kerak. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Eğer Allah Ta'ala'nı suymoqchi bolsanglar, anda Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemga to'liq boydan baş yigile jana Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemden jolunda jugolgula. Oşondo Allah Ta'ala sizlerde suyur. Demek istigfar qiluvchi jana sallallahu aleyhi ve sellemde erchuchu ashingan kuni ko'rda. Egerde chininde özünde özgörtüğünü, jaratığını kalasa, anda Allah Ta'ala'nın suyuktuğu pendesi boluşu mümkün. Anan aleyhisselam munday deb aytadi. Suyuktuğu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemga chin yurakdan başı yugana Allah Ta'ala'nın razı kuluğunun hukması. Baykalganday adamlar har turdu kada saltarga kiripter bolup ketishken. Biro ölüp kalsa har turdu bidatlar jana saltar ötkürlöt. Negizinen ölük uchun dua kıluu kerek. Kada saltarda atkaru suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna karşı bolbostun al sallallahu aleyhi ve sellem'e karata hurmatsızlık bolup kalat. Jaratılıp alingan jange kada saltar al sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruğuna karşı kelbestin teskerisince bir jaktan al sallallahu aleyhi ve sellem'e karata hurmatsızlık bolup sanalat. Pakistan'da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e karata hurmatsızlık kılmış iş degen mizamda çıkargandar barnanda aşa çap oşunday bidatlarga kabilishgan ekan. Aleyhisselam munday deb aytadi. Kantip hurmatsızlık kılnat. Alar Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de jetishtu insan deb o'ylashpaydi. Egerde jetishtu deb bilishgende anda jangi kada saltarda jaratuga muhtoj bolmoq emas. Demek bizga karşı kafirlik fatvalarını çıkara turgandar öz ahvalına koz salulari kerek. Anan bir yerde aleyhisselam munday deb aytadi. Egerde Allah Ta'ala'nı suysungur, anda Allah Ta'ala munday deb aytadi. Suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem munday deb aytgan. Eger Allah Ta'ala'nı suysungur, anda meni erchigile, uşul erchuunun natijasında Allah Ta'ala silerdi, suyot jana günahlarıngordu kechiret. Aleyhisselam munday deb aytadi. Ushul ayatdan dalil dengendey adamzat to'liq qandu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de erchimenchi Allah Ta'aladan geluchu kut berkelerge e bolup albaydi. Oşondo ele anen günahlarga batkan jashosun jana qizu qanduluklar otun muzdata turgan marifat jana nuraga tartulanbaydi. Muna oşonday adamlar ulama ummati menin ummatimdagi ulamalar degan tushunukka kirgen adamlar. Egerde nafsiliklerdi, jengel oylardı muzdatmakçı bolsunlar. Anda to'liq qandu Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de erchu kerek. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den ulu jurum turumun tuğro kerek. Eger Allah Ta'ala'nın chinligi marifetina jana nuruna jetiship, hani suyuktuğusunu aylanmakçı bolsunlar anda al sallallahu aleyhi ve sellem'de erchu kerek. Eger günahlarga batib ketgan jashodun qutuluğunu qalasıngar anda al sallallahu aleyhi ve sellem'de erchu kerek. Mana oşunday qilgandar suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytib bergen. Menin ummatimdagi ulamalar Bani İsrail'den peygamberlar siyaqtu degan darajaga e bolup ketishadi. Biroq bugungi kundagi ulamalar buga kirbaydi. Oşul darajaga jetishe albaydi sebebalar suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arqalu ulanib kelajatgan kut berkelerge ishonishpaydi. Alar mundan qandaydir bir kut berke berilishi mumkinligini tushunishpaydi. Ana suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin daraja martabasi jonunda aleyhisselam munday deb aytadi. Al sallallahu aleyhi ve sellem'den eng ulu daraja martabasi al sallallahu aleyhi ve sellem Allah Ta'ala'nın suyuktusu bolchu. Biroq Allah Ta'ala boshqa odamlarga da ushul daraja martabaga jetishu yo'lini ko'rsatgan. Misoli Allah Ta'ala munday deb aytadi. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Alarga aytib qo'y, egerde Allah Ta'ala'nın suyuktusu bolunu qalasıngar anda meni erchigile. Oşundu Allah Ta'ala silerdi özünün suyuktusu qilib aladi. Allah Ta'ala suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arqali ushul jariyani ayttirgan. Emi o'ylanib ko'rgilo, suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'di to'liq qandu erchu adamda Allah Ta'ala'nın suyuktusunu aylantirib jiberse anda dag emne kerek. Dagi bir yerde aleyhisselam munday deb aytadi. Kimde kim suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de erchi ve kutuluğa jetishse bolot deb aytsa al jalganchi.
Allah Taala bizga tushuntirgan narsa buga butundoy qarshi keladi. Allah Taala munday deb aytadi: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Ey Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlarga aytib qo'y, agarda Alloh taolaning suyuktusi bo'luvini xohlasangar, anda meni erchigili, o'shunda Alloh taolo sizlarni o'zining suyuktusi qilib oladi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga erchivey turib, hech bir odam qutuluvga yetisha olmaydi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga kek saqlay turgan hech qachon yaxshilikka yetishmaydi. Bu bizning iymonimizning bir bo'ligi. Bir yo'li Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasi jonunda alayhissalom bir xristian menen talqulab jatgan ele. Ani meni suro javob bo'lib jatgan bo'lchu. Al xristian Hazrati Isa alayhissalomning darajasini tiyishlu Hazrati Isa alayhissalomning tumun kudoy aytganin misol qatori keltirgan. Menin aldıma kelgile, sizler charchagansizlar, men sizlarga rahat tortulayim. Hazrati Isa alayhissalom munday deb da aytgan: "Men jarıqmın, men yo'lmun, men jashomun, jana men chinchildiqmun." Tag'ir aytganda men nurmun, men yo'l boshchimun, men jasho tortuvlovchimun, maga kelgile. Hali xristian islom dinining negizlovchisi Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda ushu so'zlardi, ushunday so'zlardi qaysi bir yerda o'zini tandiq qilganmi deb so'ragan. Va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalomga javob qatori munday deb aytgan. Qur'oni Karimda ochiq aytgan aytilgan: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Alarga aytib qo'y, agar Alloh taolani suysunglar, anda kelgile, men erchigile, natijada Alloh taolada sizlarda suyuk jana gunohlaringlarni kechirit. Men erchu menen adam Alloh taolaning suyuktusini aylanadi degan va'da Isa Masihdan jo'rudagi so'zlarining o'yida turadi. Antkini adamdan Alloh taolaning suyuktusi bo'lusunan o'ydiroq hech bir daraja yo'q. Isa Masih mendan nur danglar deb aytgan edi. Alloh taolo shu yerda suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kimde kim meni erchisi Alloh taolaning suyuktusi bo'lib ketadi. Jananing gunohlari da kechiriladi degan quloq tandiruvni jariyalagin deb aytgan. Demak, qaysi insondan yo'luna yuru bir odamda Alloh taolaning suyuktusini aylantira olsa, andan asha chap o'zini men jarqman deb atogo kimdan haqqisi bor? Bu qaysi doğru bo'lgan? Qachon tush tarafda xristian poptoru xristian dinini da'vat qilib jatishgan edi. Indiyada millionlagan musulmonlar xristian bo'lib ketishgan bo'lchu. Musulmon ulamolar jana boshqa liderlar islom dinin qo'rg'o jana musulmon emas debdin o'zun tizginday ala turganday qimanda Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasin jana saltanatulugun aytu kuch quvvati yo'q bo'lchu. Mana ushu siyaqti doğruda va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom ularga qarshi kurashgan. Alayhissalomni Alloh taolo islom jana suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning saltanatulugun dunyoga sunishto uchun jo'natgan. Anan Indiyaning tarix buga guvoh. Xristian poptorning islomga jasagan chavulun Alloh taolaning ushul jariyullah ushul balvani dalil der jana argumentlar menen qaytirgan jana qaytaruga eletin bo'lboston alarda to'lugu menen to'xtatgan. Al doğrudogu musulmonlar buga bergan balarin tarixdan biluga bo'ladi. Yo'q, al doğrudogu bizga qarshilash bo'lgan ulamolarda muni mo'yindarina alishgan. Misal bir qancha yil burun qazo bo'lgan doktor Israr Ahmad da al doğrudo Chininda Hazreti Mirza Ghulam Ahmad alayhissalomga islom dinin qo'rg'agan deb mo'yinuna algan edi. Qisqasi bu haqiqat. Alayhissalom islom jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan saltanatulugun qanday ko'tirgan bo'lsa, boshqa birdagi musulmon olimga o'shunday kuch-quvvat nasib etilgan emas. Anan kul in kuntum degan so'zlardan Hazrati Isa alayhissalomdan o'limunda abdan ko'rkimada dalil deb bergan. Arablarda ayriqcha Hazrati Isa alayhissalomni hozirgi gachayin osmonda tiru deb o'ylashadi. Janalardan ushul ko'z qarashi o'to bekim. Qisqasiyalarga javob qator dalil keltirib bunday deb aytadi: "Mening nazarimda al sallallohu alayhi vasallamda erchi turgan
Adam gana mo'min jana algana qandaydir bir darajaga jetishadi. Misal Allah Taala o'zi bunday deb aytadi: "Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumulloh." Aytib qo'y, agarda Allah Taolani suysungor, anda meni erchigile. Allah Taala sizlarga o'zining suyuktularini aylantirib oladi. Hazrat alayhissalom bunday deb aytadi: "Suyunun talabi bu suyuktusunun ish harakatlari menen qandaydir bir aloqa baylanish bo'lishi kerak. O'zgacha suyusu bo'lishi shart." Alayhissalom bunday deb aytadi: "O'lim bu suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning sunnati." Tag'ir aytganda al sallallohu alayhi vasallam qazo topgan. Al sallallohu alayhi vasallam o'lib buni ko'rsatib qo'ygan. Eme tiru bo'la turgan je tiru qalunu qallagan jana boshqa birovning tiru qalusun sunish qila turgan birov bormi? Al sallallohu alayhi vasallam de qabul qilganlardan birosuda tiru qalvay jana tiru qalunu qalvay dage. Eğer chin yurakdan al sallallohu alayhi vasallamga ishongan odam bo'lsa, al boshqa birovning tiru ekendigi degan ko'z qarashga da ishonbesh kerak. Alayhissalom bunday deb aytadi: "Suyunun talabi bul." Al sallallohu alayhi vasallamda erchudo aga shunday jug'olib ketsin, o'zining nafsisin tiyib kimden ummatu ekenin o'ylasin. Mana shunday jag'dayda Hazrat Isa alayhissalom hozirgacha tiru degan aqidani qarmangan odam men Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda suyib, ani erchimin deb ayta oladi. Antkini al kishi al sallallohu alayhi vasallamdan Isa alayhissalomda afzal deb, al sallallohu alayhi vasallamda o'lgan deb aytunu iroq ko'rib, biroq Isa alayhissalomda tiru deb ishonunu jaqtiradi. Bir jaqdan Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda suyib, al sallallohu alayhi vasallamda erchimin deydi. Ikkinchi jaqdan Isa masihda tiru deb, ani biyegrek deb aytadi. Qisqasi bugungi kunda va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalomga har jaqdan islom dinin jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda ko'rg'ib, ani saltanatni ko'targan. Alayhissalomning kelusunun maqsadi da ushul bo'lchu. Ulamolar bo'lsa, har vaqt alayhissalomga qarshi sin fikr aytib turishadi. Suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning tiru payg'ambar ekanligini bayondab jatib, alayhissalom bunday deb aytadi: "O'y jugurtib ko'rgulo, qachon bular Qur'on jana sunnatga qarshi Hazrat Isa alayhissalomning osmonda tiru ekanini aytishganda poptorgo sin fikr bildiruv mumkinchiligini berishadi. Alar daro sizlardan payg'ambarlar o'lgan jana Xudoy kechirsin, al jerdik dunyolik odam bo'lchu deyishadi. Har qaysi tellek kanallarda shunday bo'lib jatadi. Natijada arab dunyosida o'ta cho'ng tinchsizlanish paydo bo'lib qoldi. Oxir oyog'ida dalil dervisti ugub al-Hivarul Mubashir attu teleberudagi programmalarda ugub MT al-Arabiyadan arab tilidagi teleberular ustu ugub ko'pto'g'on odamlarlarda jaqtirib al dalillarda qabul qilishgan ulamolar bo'lsa, dagi elle qabul qilmay jatishadi. Alayhissalom bunday deb aytadi: "Hazrat Isa alayhissalomda tiru jana osmondik deb aytu menen birge Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda o'lgan deb al sallallohu alayhi vasallamga haqorat keltirishadi. Alar shunday suylashishadi. Xristian poptor sizlardan payg'ambaringar o'lgan, Xudoy kechirsin, al jerdik dunyolik odam bo'lchu. Xristian poptor Hazrat Isa alayhissalom tiru jana osmondik kishi deb aytishadi. Anan o'shuni menen birge xristianlar Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda o'lgan deb ani hurmatsiz qilishadi. Alar mana shunday yo'l bilan propaganda yurgizib kelishgan. Alayhissalom bunday deb ulantadi: "Bir o'ylanib, anan aytqilachi, elchilardan afzali, jana payg'ambarlardan mo'ri bo'lgan payg'ambar jonimda shunday aqidani qarmanib, alar al sallallohu alayhi vasallamdan afzal digini jana xotam digina do'q tushirish bo'yibu. Albatta do'q tushirishib, jana suyuktu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga haqorat keltirishadi." Alayhissalom bunday deb aytadi: "Men bekim ishenim." Alar taqtab aytganda Hazrat Isa alayhissalomda tiru jana Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda o'lgan degan aqidani qarmangan musulmonlar poptordan qo'lunan islom dinini qildirgan shunchalik hurmatsizligining jazosi jana kesepetigina alarda kurchogo algan. Musulmonlar o'shunun aynangina ushul ahvolga jetishgan.
alayhissalom munday deb ulantadi: bir jakdan öz tilderi menen al sallallohu alayhi vasallamde afzalul anbiya taqtab aytkanda Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamde bardik payg'ambarlardan afzal deb aytishadi. Ikkinchi jakdan al sallallohu alayhi vasallam 63 yoshida qazo topgan jana İsa Masih alayhissalom hozirgacha tirud deyishadi. Allah Taala bo'lsa suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kana fazlullahi alaykum azima, Allah'ın saga ulu berişindeki bar deb aytadi. Allah Taalaning ushu so'zlari xatabı yo'q, albutunday durust jana tura birok Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamde o'lik degandir jalg'anchilar. Mundan da aşa chapgan hech bir hurmatsizlik so'z bo'lishi mumkin emas. Chindiginde Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda bar afzallik, ortiqchilik boshqa bir dagi payg'ambarda yo'q. Men buni jaqtiram jana, mening nazarimda Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan tirulugun bayondavagan adam kafir. Ökünüştüsü bir jaginan alar o'zlarini Muhammad payg'ambardan ummatimiz deb biro Xudoy kechirsin ani o'lgun deyishib, al emme ikkinchi jaqdan qaysi bir payg'ambardan ummatining oyog'i va zo'ribat alayhimuz zilla val maskana menen butkun bo'lsa, tagraq aytganda ko'rduk jana jakirchilik menen butkun bo'lsa, ani tiru deyishadi. Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan murun kelgan payg'ambarlardan birosi da kele albayt. İsa alayhissalom da kele albayt. Al Hazrati Musa alayhissalomdan qavmining payg'ambar bo'lchu al qazo bo'lgan. Hazrati Musa alayhissalomning ummatindagi bir dagi payg'ambar kele albayt degende aytgan so'ng munday deb aytadi: bul qut berke eme Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam orqali jana al sallallohu alayhi vasallamda erchu minengina ulana alat jana ulangan. Sebebi suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam gana tiru payg'ambar. O'shinte bul doğurdu Allah Taala suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga ko'z qarandik qilib al alayhissalomda va'da qilingan masihani mahdi qilib jo'natgan. Al alayhissalom Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ko'z qarandik jana shariatsiz payg'ambar degan darajaga misoli al alayhissalom bunday deb aytadi: men magacheyinki payg'ambarlarga, elchilarga jana Allah Taolaning suyuklilarini berilgan ne'matdan qandaydir bir jeke ömrüm menen emas, teskerisinche birgina Allah Taolaning berishindagi menen jetik ulush aldım. Eğer men öz jetekchim, yo'l boshchim, payg'ambarlardan siyimig'i yaratılışdan eng miqtisi Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan yo'ldorun erchivegeninde al ne'matga bo'lu mumkin emas bo'lchu. O'shundukdan men emnege jetishgan bo'lsin, ani erchigen digimden arkasından gına jetishdim. Men özümdögü çinnigi jana jetik ilim menen bilim bul payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda erchivey turup hech bir adam Allah Taolaga jete albayt jana jetkiling du ma'rifatdan ulush ala albayt. Men ushul jerde munu da aytmoqchiman: Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda chinnigi jana jetkiling du erchudan keyin barnan murda yurakda paydo bo'la turgan narsa emni o'zi. Demak esingizda bo'lsin, bul qalbi salim, tagraq aytganda yurakdan dunyo suyusi chiqib ketadi. Yurak qandaydir bir to'liq jana o'chpes suyuni talab qiladi. Andan keyin al qalbi salimdan sebebinen Allah Taolaning qandaydir bir tunuq jana kemil suyusi nasib etadi. Dünya suyusi o'chib qolgandan keyin Allah Taolaning suyusi nasib etiladi. Ushul qut berkeler jana ne'matlardan bari suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda erchu menen qandaydir bir muras qatar beriladi. Misal Allah Taala o'zi munday deb aytadi: Kul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Aytib qo'y, agarda Allohni suysinglar, anda men erchigili Allah Taala sizlarga o'zining suyuklilarini aylantirib oladi. Bir taraftu suyunu bildiru butundoy jalgan jana qalb adam balasi chin yurakdan Allah Taolani suygondo Allah Taala da ane suyut. O'shondo yer ustunda al uchun qandaydir bir qabul qilinuvlik tarqatilib, ming degan insonlardan yurakdorini anin chinchil suyusu kirgiziladi.
aga kandaydir bir tartu kuchu tartulana jana kandaydir bir nur aga berilet altubilukko ane minen birge turat. Emin baykap körgülo. Te alski Afrikada oturgan adamdardan jürük torununda Allah Taala uşu suyunu salat. Al jerde ming degan milyon to'g'on odamlar Ahmadiyaga qo'shilishuvda, va'da qilingan Masihjani Mahdi alayhissalomdek qabul qilishuvda. Ali alayhissalom bunday deb aytadi: qachon odam chin yurakdan Alloh taoloni suysa, butun dunyodan ane yugoru qo'ysa, Alloh taoladan boshqalardan buyukligi yana aybati yuragida qolmay qolsa, teskarisincha ulardan barin qandaydir bir o'lik qurtanda tumonroq deb o'ylasa, o'shunda anin yuragin ko'rib turgan Alloh taolo qandaydir bir güçlü qudratlilik bilan aga tushib, kudim kunga qarata qo'yilgan tunuq kuzgu betini kun nuri chaqlishganday kundun nuri to'liq qanduvaga tushib, o'tmo qaymana manide osmondagi kun kuzgunun ichinde de bar deb aytgan rissiyattu. Alloh taolo anin yuragini tushib, anin yuragin o'zini arsh qilib oladi. Mana ushulele ish uchun Adam balasi jaralgan. Qisqasi Ali alayhissalom suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kemil ashik jana al sallallohu alayhi vasallamda chuchu bo'lchu. O'shuning uchun Alloh taolo Ali alayhissalomda suygan jana ane va'da qilingan Masih jana Mahdi o'shunda yelle ko'z qarandi payg'ambar ekanligi menen siyladi. Alloh taolo Ali alayhissalomni qabul qilgandan keyin bunun qadrina jetu kuch-quvvatinda bersin. Yana bizde da Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de tolu kandu chuchulardan qilsin. Har birimizga jondamda o'rgusgo jarasha Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ulgusun turab, al sallallahu aleyhi ve sellem'de chuchu kuch-quvvatin bersin. Musulmonlarga da Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ushul chinigi ashigin tanuga jana ani qabul qiluvga kuch-quvvat bersin. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.